Assalomu alaykum. Men ismim Abdulloh Sayfuddinov. Target IT School'ni Qo'rqamish filiali direktori bo'laman. Targetga qachon va qanday kelgansiz? 2020-yil yanvar oylarida ingliz tiliga o'qishga xohishim kuchayib ketdi, chunki yoshlarim juda katta o'qigan, qanaqadir bir kasb egallash xohlagan edim, chunki bitta kasb egallab, yaxshi daromad qilib, o'qituvchi bo'lib, katta pul topish maqsad qilib qo'ygan edim. Har xil chuvni sentrlarni qarab chiqib, orasida bitta Target Education'ni Sebzor filialini tanladim. Sebzor filialida o'qishni boshladim. Azgincha muddat o'tgandan keyin karantin bo'lib qoldi. 2020-yil 15-mart atrofida karantin bo'lib qoldi va bunda hammamiz o'sha onlayn ta'limga o'tdik. Onlayn ta'lim jarayonida biz ingliz tili o'qituvchilarimiz bilan onlayn Zoom meeting orqali har xil darslar qilish boshladik va onlayn darslarni o'zim tashkil qilish boshladim, chunki men IT sohasiga azgincha bo'lsa ham qiziqardim. Telegram, Instagram yoki boshqa tarmoqlarni ishlatish yaxshi bilardim. Shularni orqasidan o'qituvchilarim o'sha Target brand asoschisi Begzod aka Jalilovga mana tavsiya qilishdi. Ya'ni SMM yo'nalishi bo'yicha ishlashga tavsiya qilishibdi. Shu bir kun Begzod aka telefon qildilar, qo'lingdan kelsa mana ishga olamiz, suhbatga kelgin deb chaqirishdi. Bordim suhbatga karantin vaqtida. Suhbatda to'g'risi birinchi marta bunaqa o'zim uchun qanaqadir katta odam bilan uchrashish, bu men uchun juda hayajonli bo'lgan, chunki undan oldin men faqat o'rim Chorsu bozori shunaqa savdo bilan o'tgan bola, katta bitta kompaniyani egasi bilan uchrashish bu odamda baribir qanaqadir hayajon bo'ladi. Maqsading nima dedilar? Maqsadim shu yaxshi pul topish, kelajakda oilamni boqish, shunaqa maqsad dedim. Keyin ular bir boshdan tushuntirib chiqdilar, maqsad unaqa qo'yilmaydi, maqsadda bunaqa qo'yish kerak, oliy maqsadda bunaqa qo'yish kerak. Maqsadda tushuntirdilar, menga har xil soha variantlarini berdilar. Misol uchun SMM yo'nalishini aytdilar. SMM orqali qanaqa darajada o'sish mumkinligini ko'rsatib berdilar. Xohlasang ingliz tilini o'qitaman, ingliz tili o'qituvchisi bo'lishing mumkin deb o'rgatdilar. Keyin o'ylab o'tirishimga, ozgincha o'ylashimga bir vaqt berdilar, o'ylab ko'rdim. O'zimni soha misol uchun programma, har xil telefon yoki texnikaga qiziqqanligim uchun SMM yo'nalishini tanladim. O'sha SMM yo'nalishida ishga kirdim. Lekin SMM o'zi nimaligini ham bilmas edim bu vaqtda. Ishga kirdim lekin. O'sha bilmaganligim uchun ular meni o'zlarini hisoblaridan o'qitdilar. Ya'ni shu sohada o'qitdilar. Keyin shu sohada ishlashni boshladim. Karantin vaqtini o'zida onlayn ta'lim yo'lga qo'ydik. Karantinlar tugab, hammasi yaxshi iziga tushib ketganidan keyin sekin-sekin jamoamiz kengayishni boshladi. Aynan o'sha jamoaga men marketing jamoasiga menejer bo'ldim. Menejer bo'lganimizdan keyin bizni maktab ochish uje rejalashtirildi. Maktab ochish rejalashtirgandagi Sebzor filiali ozgincha kichkinalik qilgani uchun biz Sergeli filialiga ko'chdik. Xo'p, Sergeli filialida ham maktab ochdik, keyin yana tinchlik maktabini ochdik. U jarayonda yana menga bitta taklif berishdi. O'zingni shu marketing menejerligidan tashqari filial menejeri bo'lib sinab ko'rasam degan taklif berishdi. Ya'ni IT sohasiga ixtisoslashgan markazni boshqarasam degan taklif berishdi. Boshda bu taklif va to'g'risi yo'q dedim. Chunki yangi joy, hali hech qanaqa tajribadan o'tmagan, birinchi tajriba quyonchasi bo'lish xohlamadim. Keyinchalik baribir odam bitta joyda qolib ketsa, baribir o'sish bo'lmaydi. Qanaqadir menda ham uje shunaqa holat bo'ldiki, eng oxirgi nuqtasiga yetdi. Bo'ldi. Demak, nimadir o'zgartirishim kerakki, o'sishim kerak. Maqsad shu bo'ldi. Bo'ldi, men Qoraqamish olaman, mayli 0 dan bo'lsa 0 dan ko'taraman degan maqsad qo'yib qo'ydim. Qoraqamish filialini oldik. Xudo xol, xudoga shukr, hozir hammasi yaxshi. 1 yillik, yaqinda 1 yillik tug'ilgan kunini ham nishonladik. Hozirda jamoamizda 12 tadan ortiq xodim ishlaydi. 300 tadan oshiq o'quvchi bor va hozirga kelib Target IT School o'quv markazi O'zbekistonda ham o'zini o'rniga ega markazlardan biri bo'ldi. Targetga kelganingizdan keyin hayotingizda nimalar o'zgardi va qanday yutuqlarga erishdingiz? Targetga kelishimdan keyin hayotim o'zi butunlay o'zgarib ketdi. Umuman butunlay o'zgarib ketdi, chunki oldin men qanaqadir birinchi o'rinda kunbay ishlab yurardim, ya'ni kunlik pulga ishlab yurardim, keyin oylikka o'tdim. Ya'ni pulni birinchi o'rinda to'g'ri taqsimlashni o'rgandim. Shundan keyin oilamda ham juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. O'zimni uy joylarimni to'g'irlab oldim, oila qurdim. Bunda ham menga Target juda ham katta yordam berdi. Shaxsan Begzod aka o'zi ham juda katta yordam berdi. Imkoniyatlar berdi, anchagina qancha qiyinchiliklar ko'rayotgan vaqtimda odamda baribir qiyinchilik bo'ladigan vaqtda kimdandir yordam so'rasa
yo'q degan javobni eshitish mumkin, lekin Bekzod akadan qanaqadir yordam so'rasa, yo'q degan javobni eshitish kam juda ham ehtimol. Men eshitmaganman misol uchun. Qanaqadir yordam bo'lgan vaqtda qanaqa holat bo'lishidan qat'i nazar pul tomonlamami yoki boshqa tomonlamami yordam berganlar. Undan tashqari men SMM sohasida ishlash yoki o'zim marketing bo'lim menejerligidan tashqari dars berishni boshladim. Ya'ni SMM sohasida dars berishni boshladim. Qoraqamishga o'tgandan keyin kompyuter yo'nalishi bo'yicha dars berishni boshladim. Ya'ni dasturlash yo'nalishini foundation yo'nalishida dars berishni boshladim. Hozirga kelib 100 dan oshiq o'quvchilarim, shogirdlarim bor. Kelajakdagi maqsadlaringiz va rejalaringiz qanday? Va ular target bilan bog'liq. Target IT School o'quv markazini maktabga aylantirish birinchi o'rinda. Undan tashqari IT universitet, ya'ni Target IT University ochish va uni o'sha rahbari lavozimigacha ko'tarish mening asosiy maqsadim. Men target bilan hayotim uje umuman bog'lanib ketgan, to'g'risi. Chunki har qayoqda bo'lsam ham mana shu targetda o'ylayman. Olaylik, mashina olsam ham qanaqadir targetni brendini osib qo'ysam-da, ko'chada yurganimda targetni brendini ko'chada tanitsam. Hayolim faqat shunda. Boshqa joyda ishlash yoki boshqa narsa joylarda ishlash men hayolimga ham hozir kelmagan. Chunki bu jamoa uje mana bir oilam bo'lib qolgan. Shu faqatgina nima o'lib qutulish mumkin deydim. Boshqachasiga qutilib bo'lmaydi. Targetga qarab bo'lgan fikringiz va xulosangiz. Aytishki, o'quv markazlari yoki target umuman maktablardagi har bitta jamoa bu oila bo'lib ishlaydi. Menga eng yoqqan tarafi ham shu. Bu jamoada ishlagan odam to'g'risi agar jamoaga qo'shilib ketsa, mazza qilib ishlaydi. Agar jamoaga qo'shilmasdan, jamoadan ozgincha chetroqda o'zim bilganimni qilaman deb yuradigan holat bo'lsa, unda u odam uzoqqa bormasligi mumkin. Lekin jamoaning ichiga kirib ketib, qo'shilib, tadbir bo'ladimi, qanaqadir yana qo'shimcha ishlar bo'ladimi, shunaqa joylarda ishlaydigan odam har doim bu jamoada mazza qilib ishlaydi. Maslahatim shu, target jamoasi baribir bitta oila, bu jamoada ishlaydigan har qanaqa odam baxtli bo'ladi. Target International School. Improve your self-value.